Assalamu alaikum qarindoshlar. Bugungi Qurban hayitlaringiz muborak bo'lsin. Bugun Qurban hayit dunyoning nurg'un joylarida Uyg'urlar bir-birining uyiga berib, choy ichishib, quchoqlashib, hayitingiz muborak bo'lsin deb ko'rishyotdi. Lekin rostni aytganda bizning qalbimizning bir yerlari bugun yanala bo'sh. Chunki bu hayit bizning bolaligimizdagi hayit emas. Burun hayit kelishdan bir kun burunda uylarda boshqacha bir kayfiyat bo'ladi. Analar oshxonalarda aldirash, otalar bozorga berib keladi. Balalar yangi kiyimini qayt ko'radi. Atdigan saharda nonning issiq hidi, choyning issiqligi, analarning ovozi. Bularning hammasi hayit edi. Hozircha biz chet elda, ba'zimiz Kanadada, ba'zimiz Amerikada, Turkiyada, Yevropada, Avstraliyada, O'rta Osiyoda. Sirtdan qaraganda hayot davom qilayotgandek ko'rinadi. Odam xizmatga boradi, mashina haydaydi, kulib so'zlaydi. Lekin hayit kelganda qalbning ichidagi seg'inish texmi cho'ng'iydi. Chunki odam odatdagi kunda o'zini oldiyalaydi. Men yaxshi deydi. Men kuchli deydi. Lekin hayitda qalb yolg'on so'zlayolmaydi. Bir choy ustida o'tirganda odam tuyuqsiz onasini eslaydi. Bir odam kulganda o'zining bolligi ko'z oldiga keladi. Bir naqsh anglaganda ko'z yoshga to'ladi. Chunki hayit faqat bir bayram emas. U odamning qalbidagi eng cho'ng seg'inishlarni uyg'otadigan kun. Bugun nurg'un Uyg'urlarning ota-onasi yurtda. Ba'zilari yillardan beri ko'rishalmagan. Ba'zilari hatto telefon qila olmaydi. Ba'zilari apam yaxshimi, dadam yaxshidimi degan savolning javobini bilmaydi. Bu og'riqni boshqalar tushunmasligi mumkin. Lekin Uyg'urlar bir-birining ko'ziga qarasa, so'zlamay turibmi tushunadi. Chunki bizning o'rtaq bir narsamiz bor. U bo'lsa-mu vatanni seg'inish, yurtimizni seg'inish. Ba'zida odam shundoq charchaydiki, hatto hayit qilg'usim kelmaydi. Hayit degan nima? Musofirga hayit bo'lamdi deydi. Yurt bo'lmasa, ota-ona bo'lmasa, buning nima ma'nosi deydi. Men bunday gaplarni ko'p angladim. Lekin men hamisha bunday deyman. Yo'q qarindishim, biz hayitni texmi qilishimiz, texmi yaxshi qilishimiz kerak. Nimishqa? Chunki qorong'u uyda odam chiroqni o'chirmaydi. Aksicha chiroqni yondiradi. Agar biz butunlay jimjit bo'lib ketsak, bir-birimizni ayrilib ketsak, kulmasak, uchrashmasak, undaqda qalbimiz texmi sovib ketadi. Odam ruhi jihatda yolg'iz qolganda badanmi ojizlashadi. Sizlar diqqat qildinglarmi? Qayg'uli odamlar tez charchaydi, uxlayolmaydi, ko'p o'ylaydi, kasal bo'lib qoladi. Chunki qalb bilan badan bir-biridan ayrila olmaydi. Xuddi bir daraxtning yildizi qurib ketsa, yeshil yupurmoqmi uzun tura olmagandek. Odamning ro'yi shundoq. Shunga biz bir-birimiz bilan ko'rishishimiz kerak, mungdishimiz kerak, choy ichishimiz kerak, bir-birimizni quchoqlashishimiz kerak. Bolalarimizga, avlodlarimizga hayitning nima ekanligini ko'rsatishimiz, so'zlashimiz kerak. Balkim biz vatannikidek cho'ng dasturxon qilolmasligimiz mumkin. Lekin kichik bir ustal ustidagi bir stakan choymi agar mehr bilan bo'lsa, umu bir hayit.
Ba'zida bir kulish bir odamning ichidagi qorong'ulikni yoritalaydi. Ba'zida qandaqsiz, yaxshimi degan so'z bir odamni yig'iltib o'talaydi. Chunki u odam balkim u so'zni uzun vaqtdan beri anglamagan bo'lishi mumkin. Qarindoshlar, bizning og'riqimiz cho'ng, buni inkor qilmaymiz. Lekin bizning kuchimizmi bor? U nima? Bir-birimizni tashlamaslik. Dunyoning qayerda bo'lsaqmi, bir-birimizni izlash. Chunki yolg'izlik eng og'ir kasallarning biri. Ba'zi odamlarning yanida hamma narsa bor, puli bor, ishi bor, balalar bor, lekin qalbida odam yo'q. Shunga ular kulib turibmi, ichida yig'laydi. Uyg'urlarning nihoyat bir yaxshi tarafi bor. Biz bir dasturxon atrofida o'tirishni bilamiz. Biz choy bilan qalbni isitishni bilamiz. Biz mehmonni quchoqlab kutishni bilamiz. Bu odatlarni yo'qotib qo'ymasligimiz kerak. Chunki bular faqat madaniyat emas. Bular qalbni saqlab qoladigan narsalar. Bugun agar ota-onangiz yaningizda bo'lmasa, ular uchun duo qiling. Agar do'stingiz yolg'iz bo'lsa, uni choyga taklif qiling. Agar qalbingiz og'ir bo'lsa, bilingki, siz yolg'iz emas. Dunyoning boshqa bir yerida sizga o'xshash bir Uyg'urmi bugun jimjit holda opasini seg'inyotdi. Yana bir Uyg'ur otasining ovozini eslayotdi. Yana biri bolaligidagi yetni ko'z oldiga keltirib jimjit yig'layotdi. Lekin biz yanala umid bilan yashayapmiz. Nimishqa? Chunki umid dahi o'lmadi. İnsan umid bor yerda davom qiladi. Qurbon yetimlarga takrar muborak bo'lsin qarindoshlar. Allah qalbimizga sabr, o'ylarimizga amonlik, tinimizga sog'lomlik, dunyodagi barliq yolg'iz qalblarga illiqlik bersin. Amin. Hammanglarning qurboniyatini tabriklab, Mehmetcan Qurban. Rahmat tarqitib qo'yarsizlar.